Bismillahirrahmanirrahim. O'zlaringizga ma'lum, o'tgan yili Ramazon oyida ham sizni bu muhtasham, muborak jami masjidingizda bo'lib, axloq borasida, qalbni poklash borasidagi silsila suhbatlarimizdan birini o'tkazgan edik. Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar bo'lsin kim mazkur suhbatlar kishilarimizda qiziqish uyg'otib, ba'zi bir foydalarini topganlarini ta'kidlashib, bu yil ham ko'pchilik ulamolarimiz, imom domlalarimiz, ustozlarimizni taklifi bilan, mo'min musulmonlarni iltimosi bilan mazkur suhbatlarni kelgan joyidan ular davom ettirib, Ramazonning boshidan beri mana shu turli masjidlarda suhbatlar o'tkazib kelyapmiz. Kuni kecha Ilonli ota masjidida bo'lib, u yerda g'ururga ketish degan dil xastaligini, ichki bir bemorlikni ta'rifini aytib, ma'nosini aytib, uni Qur'ondagi, sunnatdagi vasfini aytib, ulamolarimizni u dard, bemorlik to'g'risidagi aytgan mulohazalarini bildirib, oxiri ularni qanday bir davolash to'g'risidagi fikrlari, mulohazalarini ham aytib o'tdik. Bugun sizlar bilan mazkur suhbatlarni kelgan joyidan davom etkazib, noo'rin g'azab to'g'risida so'zlaymiz. G'azab arab tilida ishlatiladigan so'z bo'lib, rozilikni teskarisi. G'azab so'zi o'zi arabchada qattiq va shiddatli iboralarining qo'shilishidan topilgan ma'noni anglatadi. Arablarda qattiq, juda ham metin bo'lgan toshni g'azba deyilishadi. Xarsang tosh nihoyatda qattiq. Shuni g'azba, ya'ni g'azabdan olingan. Chunki u juda ham qattiq. Nihoyatda shiddatli. Qoqilib ketganga ham balo yetkazadi. Ustiga yiqilgan ham kulfat tortadi. Agar u tosh uni ustidan tushib qolsa, tamom bo'ladi. Ana shundoq bir turlik atrof jihatdan tekkanga zarar yetkazadigan qattiq, shiddatli bir jismni arablar g'azba deyishar ekan. Ana siz bilan biz o'rganmoqchi bo'lgan dil xastaliklaridan biri, qalb kasalliklaridan biri, ichki dunyoni buzib turadigan buzg'unchi narsalardan birini ham g'azab deb nomlangan. Bu sifat ham insonni qattiq jahli chiqqan paytida, bir narsani qilishga shiddat bilan qasd qilgan paytida yuzaga chiqadigan bir sifatdir. Ulamolarimiz g'azab deb atalmish bu salbiy sifatni ta'rifida bir-birini to'ldiruvchi bir necha ma'nolarni aytganlar. Birlari aytadilarki, g'azab insonni qalbi qaynab qoni qizigan paytida ko'ksida paydo bo'ladigan yomonlik narsa bilan shifo topadigan holatdir. Odamning yuragida qoni qaynar ekan, butun vujudini titroq bosar ekan. Ana shu bilan birga bu narsa bir birovga yomonlik yetkazmaguncha shifo topmas ekan. Kimnidir so'kadi yoki tarsaklaydi yoki tepadi yoki biror qo'liga tushgan narsa bilan uradi, birovga yomonlik yetkazgandan keyin haligi shifo topib sekin pastlashni boshlar ekan. Imom G'azali g'azabni ta'rifida aytadilarki, g'azab qalbni intiqom niyati bilan to'lqinlanishi, hayajonga tushishidan iboratdir. Ya'ni jimgina yuruvdi, birov achig'ini chiqardi, jahli chiqdi. O'sha nima narsa,
kim jahlini chiqarsa o'shundan intiqom olish qasdi bilan yuragida g'alayon bo'ldi, qoni qaynab toshdi va haligi aytganimizdek borib unga biror bir yomonlikni qilgandan keyingina qonini qaynashi o'rniga tushib o'zi hovridan tushishi mumkin. Qarang bu sifatlarni. Imom G'azoliy islom olamining hujjatil islom laqabiga sazovor bo'lgan buyuk zot, juda ko'p ilmlarda peshqadam bo'lganlar, jumladan axloq ilmida ham nihoyatda katta buyuk bir shaxs bo'lganlar. U kishining axloq ilmi to'g'risidagi kitoblaridan hozirgi kunda g'arbni eng mashhur faylasuflari ham foydalanishadi. Ba'zi bir faylasuflarni butun dunyoga dong taratgan shak nazariyasi aynan Imom G'azoliydan ko'chirilgan narsa hisoblanadi. Buni o'zini o'rnida boshqa gaplarda aytilgan, buni kitoblarimizda ham yozdik. Ana shunday buyuk zot aytadilarki, g'azabni quvvat darajasi uchga bo'linadi: tafrit, ifrot, i'tidal. Arabcha bu so'zlarni o'zimizni tilimizga o'girib tarjima qiladigan bo'lsak, tafrit degani kuchsiz, g'azabda kuch yo'q. Ifrot degani haddan oshgan kuchli. I'tidal degani o'rtacha. Demak, g'azabni uch bosqichi bor ekan, yoki uch turi bor ekan. Past saviyadagi kuchsiz turi. Gohida umuman yo'qqa aylanib qoladi. Buni aytadilar Imom G'azoliy, juda ham katta ulug' salbiy sifat. Chunki nima qilsa qilsin indamay turaverish bu inson bolasiga, musulmon shaxsga to'g'ri kelmaydi. Mayli o'zini shaxsini ketishi mumkin, lekin dini haqida, diyonati haqida, Qur'oni haqida, payg'ambari haqida, or-nomusi haqida o'zini izzat nafsiga tegsa ham indamay turaversa buni odamligi qolmaydi. Shuning uchun Imom Shofiy rahmatullohi alayhi aytadilarki, agar mazkur narsalarda achchig'ini chiqarganda ham indamay bezirayib turadigan odam bo'lsa u eshakdir deydi. Ifrot degani haddan tashqari qattiq tarzda g'azablanish, chegaradan chiqish, o'zini yo'qotish, aql, din, diyonat, insongarchilik, odob, axloq darajalaridan chetga chiqib ketish. Bu harom, islom bunaqa narsaga ruxsat bermaydi. E'tidoli o'rtacha. O'rtacha. Dini diyonati, muqaddas narsalari to'g'risida ihonatga uchrasa, xorlashga, oyoq osti qilishga uchrasa, keragicha g'azabi chiqadi. Ularni himoyasini qiladi. O'zini izzat nafsini oqlaydi. Xorlatib qo'ymaydi. Lekin noo'rin g'azab bilan birovlarga azor berish, ularni kaltaklash, qandaydir bir yomon ishlarni qilish ham musulmon odamga to'g'ri kelmaydi. Ikkovining o'rtasidagi mo'tadil holatda tursa, ana o'sha yaxshi bo'ladi. Juda chiroyli, ajoyib bir ta'rif. Butunlay g'azab yo'qolib ketishi ham mumkin emas, yoki g'azab bor ekan deb haddan chiqib, zulm tarziga o'tib, yomon bir odatga, kasalga, hastalikka aylanib qolish ham mumkin emas. Ikkovining o'rtasida o'rta darajada bo'ladi. Oqil inson, haqiqiy musulmon deydilar Imom G'azoliy, o'zida g'azabni haddan pastlab ketganligini bilsa, xorlik darajasiga yetganini sezib qolsa, darrov chora ko'rib uni o'rniga qo'ysin. Agar xuddi shu inson o'zini g'azabi haddan oshib ketayotganligi, aql, din, diyonat, muruvvat ko'rsatmasidan chetga chiqib g'azabli shiddatlashib ketayotganini sezsa, uni chorasini ko'rib pasaytirsin. Doim mo'tadil holda ushab tursin, deydilar. Dinimizda g'azab qattiq qoralangan. Ya'niki noo'rin g'azab, zulm darajasiga o'tadigan g'azab
qoralangan. Buni tushunib olishimiz uchun Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning saodat davrlariga sayohat qilishimiz kerak bo'ladi. Madinai Munavvara. Alloh taolo bu shaharni islom nuri bilan munavvar qilgan. Muhammad alayhissalotu vassalomning nurlari bilan munavvar qilgan. U zoti babarakot mazkur shaharni qaysi ko'chasiga qadam qo'ysalar, o'sha yerdan nur to'kiladi, nur yog'iladi. U zoti babarakotning har bir suhbatlari sahobalar uchun buyuk dars, ulkan ibrat, dini diyonat namoyishi bo'ladi. Ana shundek majlislardan birida Rasuli Akram alayhissalotu vassalom bilan birga ko'pgina sahobalar o'tirishar edi. Ularning ichida Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning yaqin do'stlari, g'ordagi sheriklari Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ham bor edilar. Suhbat davomida bir odam Hazrati Abu Bakrni haqorat qildi. U kishini izzat nafsiga tegdi. Achchig'i chiqadigan ishni qildi. Lekin Hazrati Abu Bakr sabr qildilar, indamadilar. Haligi odam ikkinchi marta mazkur holatni takrorlagan edi. Hazrati Abu Bakr yana indamadilar. Uchinchi martasida ham keyingida oxirida Hazrati Abu Bakrni g'azablari chiqdi. Haliginga u kishi ham g'azab qilib qoldilar. Orada g'azab ko'tarilgandan keyin Rasuli Akram alayhissalotu vassalom birdan o'rnidan turib majlisni tashlab chiqib ketdilar. Buni sezgan Hazrati Abu Bakr ayb o'zlarida ekanligini sezdilarda Rasuli Akram alayhissalotu vassalomni ortlaridan yugurdilar. Yetib borib to'xtatdilar. Allohning rasuli, biz sizni bir achchig'ingizni chiqardikmi, bir ayb qildikmi, nima bo'ldi deb so'radilar. Shunda Rasuli Akram alayhissalotu vassalom aytdilarki, haligi odam seni achchig'ingni chiqarib harakatni noto'g'ri qilganda sen sabr qilding. Alloh taolo ikki tarafingga ikki farishtani yubordi. Ikkinchi marta o'sha ishini takrorlaganda yana sen sabr qilding, haligi farishtalar seni qo'riqlab turdi. Vaqti keldi, soati keldi, sen ham g'azab qilding. Oraga nizo tushganda farishtalar sendan uzoqlashdi, o'rniga shayton kelib turdi. Shayton bor joyda meni turishim mumkin emas edi, dedilar. Ana, qaranglar, ikki kishini bir-biridan g'azabini chiqishini oqibatida majlisda ularga ko'rk bo'lib turgan maroikalar qochib ketib, o'rniga shaytoni la'in kelishi. Bu juda og'ir musibat. Katta halokat. Ana endi har kuni janjal olgan joyda nima bo'ladi? Har soatda bir-birimdan urushib, bir-birini haqorat qilib turganda nima bo'ladi? Shuning uchun bizning xalqimiz mana shu ta'limotlardan olib aytadiki, bir kun janjal bo'lgan uydan 40 kun baraka ko'tariladi. Janjal nimadan chiqadi? G'azabdan chiqadi. Bir-birimdan achchiqlashishdan chiqadi. Ana bu narsa qanchalik yomonligini mana shu narsadan bilib olsak bo'ladi. Shuning uchun Qur'oni Karimda ham Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlari, hadislarida ham siz bilan biz mu'min musulmon bandalarni, ummati Muhammad alayhissalotu vassalomga mansub kishilarni g'azab qilmaslikka chorlanadi. Bir odam Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning huzurlariga keldida, ya Rasululloh, allimni shay'an va la tukthir likay a'iyaha, dedilar. Ya Allohning rasuli, menga bir ta'lim bering, bir narsani o'rgating. Ammo ko'paytirib yubormang, esimdan chiqib qolmasin, dedi. Ya'ni sahrolik odam ko'p narsa esida qolmas ekan, bitta eng muhim narsani ayting, shundan foydalanay. Agar ko'p aytsangiz esimdan chiqib qoladi, dedi. Yo'q, Rasululloh la taqzab, dedilar. Ana. G'azab qilma, dedilar. Boshqa gap aytmadilar. Haligi odam endi o'zi aytib qo'yib, o'zi tashna bo'lib qoldi, gap qisqa bo'lib qoldi.
Yana gapini takrorladi. Oldingi gapini aytdi. Yana menga bir balo bir narsa o'rgating, dedi Rasululloh. Yana la taqzab dedilar. G'azab qilma dedilar. Takror takror aytaverdi ham g'azab qilma dedilar. Haligi odam qaytib ketdi. Sahobalardan birdalari aytdilarki, Allohning rasuli menga ma yuqarribuni ilal janna. Mani jannatga yaqinlashtiradigan narsani o'rgatib qo'ying, dedilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, la taghzab, g'azab qilma dedilar. Boshqa bir sahobiy kelib, ey Allohning rasuli, mani do'zaxdan uzoqlashtiradigan narsani menga o'rgatib qo'ying, degan edilar. Rasululloh u kishiga ham la taghzab dedilar. G'azab qilma dedilar. To'rtinchi bir sahobiy kelib aytdilarki, ya Allohning rasuli, menga nasihat qiling. Umuman boshqa gap, menga nasihat qiling. Deydi, haligi odamga qarab turib, Rasululloh la taghzab dedilar. G'azab qilma dedilar. Shunda ali sahoba aytadilarki, shundan so'ng men tushunib yetdimki, g'azabda barcha yomonlik to'plangan ekan. Dunyoning hamma yomonligi g'azabga to'planib qolgan ekan. Deb haligi sahobiy mazkur gaplardan keyin xulosalarini aytyaptilar. Qarayli, bir odamga umri bo'yi keragu qisqa narsa kerak ekan, g'azablanma. Bir odamga jannatga kirishiga yordamchi narsa kerak ekan, g'azablanma. Birovga do'zaxdan uzoqlashish, uni azobidan qutulib qolish narsasi kerak ekan, g'azablanma. Bir odamga umri bo'yi foyda berib yuradigan nasihat kerak ekan, g'azablanma. Hammasida mana shu holat bor. Chunki g'azab haligi holat. Tez chiqadi. Uni qidirib yurishga hech qanaqa hojat yo'q. Bir pasda ish bitadi qoladi-yu. Lekin mu'minlarning orasida farishta qochib, shayton kirib, ularni hamma ishini rasvo qilishga o'tadi. Alloh subhanahu va taolo o'zining mu'min musulmon bandalarini madhida nozil qilgan oyati karimalarda ham ularning eng muhim sifatlaridan biri g'azablanmaslik ekanligini yoki g'azab paytida uni yutish sifatlari borligini aytadi. Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni vasfida kelgan oyatlardan birida aytadi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا يغفرون. Mu'minlar, musulmonlar, Allohning mahbub payg'ambarining ummatlari shunday kishilariki, ular katta gunohlardan chetda bo'ladilar. Fohisha gap, so'z, ishlardan chetda bo'ladilar. Va yana bir sifatlari qachon g'azablari chiqsa kechiradilar. Mana shu oyatni tafsir qilgan, mudaqqiq, tahlil qilgan, juda chuqur o'rgangan ulamolar aytayaptiki, mana shu oyatni o'zida Alloh g'azab borligini ta'kidlaydi. G'azab bor. Iza g'azibu deyapti. Demak, islom insonda bor sifatlarni tan oladi, inkor qilmaydi. Lekin ularni o'z holiga qo'yib qo'ymasdan yaxshilikka burish tarbiya choralarini ko'radi. G'azab bor. Agar insonning mutlaqo g'azabi yo'q bo'lsa, haligi holga tushadi, eshak holiga kelib qoladi. Lekin shu bor g'azabni tek qo'yib g'ovlab ketishiga yo'l qo'ymaydi. G'azab bor, chiqsin g'azabing. Kerak joyda chiqsin. Boshqa joyda endi mana buni to'g'rila. O'zingni bos. Iza ma g'azibu hum yaghfirun. Demak, mu'minlarning bir sifati g'azabi chiqqan paytida uni g'azabini chiqarganlarni kechiradi. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki, yunfiquna fis darra'i was-sarra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anin-nas wallohu yuhibbul muhsinin. Mu'minlarni yana bir sifati, buyuk sifatlaridan biri, og'irlik paytida ham, yengillik paytida ham, xafachilik paytida ham, xursandchilik paytida ham,
xayr ehson qiladilar, infoq qiladilar, mol sarflaydilar. Faqat boshiga mushkul tushganda bir narsa atamaydi, xursand yurganda ham esdan chiqarmaydi, beradi. Yoki faqat xursand bo'lib turganda berib, xafa bo'lganda o'zim xafa bo'lib turibman, nimaga deysan, demaydi. Qilishadi buni. Shu bilan birga yana nima qiladi? Achchig'ini yutadi. Kazimin al-g'ayz. Juda qattiq shiddatlik, achchig'i chiqsa ham ichiga yutib yuboradi. Odamlarni afv qilib kechiradi. Alloh muhsinlarni sevadi deydi. Demak, o'sha achchig'ini yutgan, odamlarni kechirganlar muhsin, yaxshilik qiluvchi bandalar, sadaqa qilganlar. Ana ularni Alloh yaxshi ko'radi, Alloh ularga muhabbat qiladi, dedilar. Habib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam yuqorida aytib o'tganga o'xshagan suhbatlardan birida sahobai kiromlarni e'tiborini tortish uchun, suhbatga qiziqtirish uchun, suhbatda faol ishtirok ettirish uchun savol tashladilar. Qani menga aytinglarchi, pahlavon kim dedilar. Pahlavon kim? Botir, pahlavon, kuchlik, zabardast kim? Hammani xayoliga keladigan javobni sahobalar berishdi. Allohning rasuli u kurashda yiqitadigan odam dedi. Ya'ni kurashda yoniga yerga tegmaydi. Kim u bilan kurashsa yiqitadi. Ana shu pahlavon haqiqatda. Dedilar Rasuli Akram alayhissalotu vassalom yo'q dedilar. Pahlavon, haqiqiy pahlavon g'azabi chiqqanda o'zini bosadigan odam. G'azabi chiqqanda o'zini bosib, noo'rin g'azabni ishlatmay, birovga azor bermay, uni kechirib, bag'ri kenglik qilgan inson haqiqiy pahlavon. Kurashda yiqitaveradi. U bilagini kuchi, belini kuchi, qaddi-qomatni kuchi, lekin haqiqiy kuch axloq kuchi. Haqiqiy bahodirlik yurakni baquvvatligi, kengligi. Ana o'sha Allohning oyatiga amal qilib Rasul akram alayhissalotu vassalom zariga amal qilib o'zini oliy maqom axloq doiralarida tutadigan inson haqiqiy pahlavon bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlarining boshqa bir hadislarida aytadilarki, kimki g'azabini o'tkizishga qodir bo'lib turib bir kishini afv qilgan bo'lsa, qiyomat kuni Alloh mahshargohga butun xaloyiqni to'plaganda haligi odamni o'zini ko'pchilikni ko'z o'ngida chaqirib huzuriga chaqiradida, sen u dunyoda mana shu ishni qilgan eding. Ya'ni birovga g'azabingni o'tkazib jazo berish imkoning bor edi. Shuni qilmasdan af qiluvding. Endi shuni mukofotini hozir men senga beraman. Mana shu hurlardan xohlaganingni tanlab oldir. Ana mana shu holatlar bilan Qur'oni Karim, hadisi nabaviy sharif siz bilan biz mu'min musulmon bandalarini, ummati Muhammad alayhisalomga mansub kishilarni mana shu juda yomon bir sifatdan, qattiq bir qalb kasalligidan saqlanishimiz, uni o'zimizdan yiroq qilishimiz, birovlarga g'azab qilmasligimiz noo'rin tarzda va g'azabimiz kelgan paytda ham g'azabni yutib, odamlarni afv qilish sifatiga ega bo'lishimizga chorlar ekan. Ulamolarimiz g'azabni chiqish sabablarini ham o'rganishgan. G'azab ko'p narsadan chiqadi. Hazilni oqibatida ham g'azab chiqishi mumkin. Birovni masxara qilishni oqibatida ham ikkinchi shaxsni, masxara qilingan shaxsni g'azabi chiqishi mumkin. Manmanlikdan chiqishi mumkin. Kibr havodan chiqishi mumkin. Birovni pisand qilmasdan, harakat, gap, so'z, qiliqlar qilishdan chiqishi mumkin. Xullas, g'azabni chiqish sabablari nihoyatda ko'p. Ulardan qay biri bo'lsa ham baribir inson ana shu g'azabni chiqaradigan omillardan o'zini uzoq tutish kerak. Hazil mutoyibaga ruxsat bor, lekin birovni haqorat qilib yuboradigan darajada,
bir odamni noo'rin g'azabgacha yetkazib boradigan tarzda hazil mutoyiba qilmaslik kerak. Birovni aldasangiz, yolg'on gapirib aldasangiz g'azabi chiqadimi? Demak, yolg'on gapirib aldamang, birovni g'azabini chiqarmang. Ana g'azab chiqishiga sabab bo'ladigan omillarni yo'qotishga harakat qilish kerak musulmon odam. G'azabni davosi deydilar mashoyiximiz, mashoyixlarimiz, ruhiy tarbiya ustozlarimiz bir necha xil bo'ladi. Asosan ilm, ma'rifat va unga amal qilish bilan bo'ladi. Shulardan bittasi shu g'azabini yutgan odamlarga va'dalar, yaxshi va'dalar qilingan oyatlar, hadislar, xabarlarni o'rganib, shulardan xabardor bo'lib, bir-birlariga aytib turish deydi. G'azab to'g'risida oyat bo'lsa, bilsa, shuni aytib, birodarlar, g'azab qilmasligimiz kerak ekan, noo'rin deb, hadis bo'lsa, hadisni aytib, o'tganlarning hayotidan ba'zi bir xabarlar bo'lsa, shularni aytib tursa, nihoyatda yaxshi ekan. Hazrati Umar Adil radhiyallohu anhu ning sheriklaridan birlari aytadilarki, bir kuni Umar radhiyallohu anhu ning bir odamdan qattiq jahli chiqdi. Juda qattiq g'azablandilar. U o'sha shar'iy bir narsani, demak, o'rniga qo'ymaganmi, har qalay Hazrati Umar uni kaltaklashga buyurdilar. Zabardast xalifa, davlatni boshlig'i, demak, birovni buni o'shanglar tutinglar, kaltaklanglar dedi. Nima deyish kerak? Hech kim bu narsa deya olmay qolganda, haligi odamni jur'atlari bor ekan. Ya amiral mu'minin, hoy amirlarning, mu'minlarning amiri, dedilarda gap aytmasdan oyat o'qidilar. Huzil afva va amr bil urfi va a'rid anil jahilin dedi. Shu oyatni o'qidim dedilar. Ma'ruf ishni mahkam ushla. Afuni mahkam ushla, odamlarni afu qil. Ma'ruf yaxshi ishni mahkam ushla va johillarni qo'yib qo'y endi. Yuz o'gir ulardan degan oyat. Huzul afva va umr bil ma'rufi va a'rid anil jahilin dedimda jim turdim deydi. Hazrati Umar oyat eshitsalar, Qur'onning oyatidan u kishiga aytilsa to'xtab qolar edi. Tadabbur qilar edi, o'ylar edi, nihoyatda ta'sirlanardi dedi. Shunda to'xtab turib, Hazrati Umarning o'zlari ham huzul afva va umr bil ma'rufi va a'rid anil jahilin deb 2 3 4 marta o'qidilarda dedi. Hay bola, qo'y yubor uni, ketaversin dedi. O'zlari buyurib qo'ygan buyruqdan qaytdilar dedi. Qo'y var, ketaversin dedilar dedi. Umar ibn Abdul Azizda ham shunaqa bir holat bo'lgan ekan. Birovni urushga, kaltaklashga amr chiqarganlaridan so'ng bitta oyat aytilganda u kishi ham achchiqlaridan tushib haligi odamni qo'yib yuborishga buyurgan ekanlar. Hazrati Ali'ning avlodlaridan Payg'ambar alayhissalotu vassalomning avaralaridan Imom Zaynul Abidin radhiyallohu anhu cho'rilariga tahorat uchun suv keltirishni buyuribdilar. Cho'ri qiz obdastani olib kelib o'tirgan imomga tutaman deb qo'ldan tushib ketib, peshonalarini yoribdi imomni. Qon oqib tushishni boshlabdi. Shunda dedilar, yonida o'tirgan kishi yuqorida biz o'rgangan oyatni va kazimina g'oiz debdi. Mu'minlar, musulmonlar achchig'ini yutadigan bo'ladilar desa, Hazrati Imom Zaynul Abidin kazam tu g'oizi. Men ham achchig'imni yutdim debdilar. Peshonalaridan qon oqib turibdi. Keyin oyatning davomini u kishi o'qib va afina anin nas odamlarni afv qiladilar. Degan ekan, hay qiz, men seni afu qildim, kechirdim dedilar. Undan keyin haligi odam vallohu yuhibbul muhsinin, Alloh yaxshilik qiluvchi bandalariga muhabbat qiladi degan ekan, hay qiz, sen ozassan, ketaver dedilar. Qarang, oyati karimaga amal qilishni. Haligi beodobligi,
ehtiyotsizligi tufayli ulug' bir imomni peshonasini yorib qo'ygan qiz bitta oyatni yarimini sharofatidan qutulib qullikdan ozodlikka chiqib yurib ketgan ekan. Ana mo'min musulmon bandalar ana shunday ulug' kishilarimizdan ibrat olishimiz, o'rnak olishimiz kerak ekan. Yana shunaqa achchiqni davolab, g'azabni tushirib, yaxshi bir yo'lga solishni uslublardan biri ulamolarimiz tavsiya qilgan. Banda deyiladi, doim o'zini kimligini unutmasin. O'zini birovga g'azab qilib, unga jazo berish qudrati borligini bilsa-yu, tepasida turgan Allohni esdan chiqarib qo'ymasin. Sahobalardan birlari aytadilar, mani bir qulim beodoblik qilgan edi. Juda jonimdan o'tib ketib, g'azabimni yuta olmasdan taligini tutib olib kaltaklayotgandim deydilar. Hoy falonchi degan gap ovoz orqamdan kelib qoldi. Shart o'girib qarasam, Rasululloh akram alayhisolatu vasallam turibdilar. Bilib qo'y, seni bunga qilayotgan g'azabing va zarbingdan Allohni senga qiladigan g'azabi va zarbi kuchli bilib qo'y dedilar. Shu yerda to'xtadim deydi, hali qulni ozod qilardim deydi. Demak, g'azab kelganda, birovni shu g'azab tufayli jazolash intiqomi kelganda, uni urishmidi, so'kishmidi, azor berishmidi, yana boshqa bir zarar yetkazish qudratini o'ziga sezganda, banda o'zini ustida Xudo turganini o'ylasin ekan. Allohning g'azabi kelmasligi uchun ana shu narsadan qaytsin ekan. Ulamolarimiz yana shu g'azab dardini davolash choralaridan birini aytadilarki, inson g'azabi kelgan paytda o'zini basharasi naqadar xunuk bo'lib ketishini o'ylasin deydi. Buni eslab turish uchun g'azabi chiqqan odamlarni bir basharasiga qarab o'rganib olsin deydi. Odamning bolasi eng xunuk bo'lgan paytda g'azabi chiqqan payt bo'ladi deydi. Shuning uchun adiblar palonchining g'azabi chiqdi, vahshiy hayvonga o'xshab ketdi deb ta'riflashadi deydi. Itga o'xshab qoldi, palonchiga o'xshab qoldi deydi. G'azabini kuchliligini qilmoqchi-yu, lekin o'zi bilibmi, bilmaymi, g'azab na qadar yomon narsa ekanligini adabiyotda ham ko'rsatib qo'yadi. Ana bu taraflardan nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak deydi. Yana ulamolarimiz g'azabni davolash dorilaridan bittasi qilib aytadiki, g'azabni chiqarayotgan omilga nazar solsin. Nimadan g'azabi chiqyapti? Ana shuni bilib olsa, darrov shu omilni olib qo'ysa, Xudo xolasa g'azabi to'xtaydi. Buni qanaqa qiladi desa, misol uchun deydi, qarasin, behudadan g'azabi chiqyaptimi, demak shayton vasvasa qilyapti. Ha, bu senga shu gapni aytib qo'yib ketaveradimi, san lallayib qolaverasanmi, o'la bo'rin shu ekanu, bir urmaysan buni, kuching yetmaydimi deb shayton yelkasiga olib undayapti. Demak shunda, demak banda nima qilsin ekan? Banda o'zini tutib, shaytonga hay beray, shaytonni yo'ldan yursam oqibatim yaxshi bo'lmaydi, rahmonni aytganini qilay, mayli g'azabim chiqarsa man sabr qilsam ajr olaman u degan o'ziga o'zi tasalli bersin, o'zini o'zi sokinlantirsin va haligi kulfat bo'lgan narsadan uzoqlashsin. Shu bilan birga payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom g'azabni sokinlashtiradigan, g'azabni yengillashtiradigan amaliy chora tadbirlarni tavsiyasini ham berganlar. Bir kuni ikkita odam aytishib qoldi, deydilar roviylar. Rasuli akram alayhissalotu vasallamning huzurlarida aytishib qoldi. Gap sekin-sekin ko'tarilib, biri-birini aytdi, biri-birini aytdi-da, avujga chiqib, bittasini yuzi qizarib, tomirlari bo'rtib chiqa boshladi, deydilar. Haligi qattiqroq g'azablanganini. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, men o'sha odamni bir og'iz gap bor aytsa g'azabi tushadi, shuni bilaman dedilar. Nima o'sha gap deb so'rashuvdi? Auzubillahi minash shaytonir rajim dedilar.
ana g'azabi chiqib qo'zg'alib ketayotgan odam niyat bilan ixlos bilan auzu billahi minash shaytonir rojim Allohning o'zidan Allohning huzuridan la'natlab quvilgan shaytonning sharidan panoh tilayman deb ixlos bilan aytsa inshaalloh g'azabi tushadi. Boshqa bir hadis sharifda Rasul akram alayhissalotu vassalom aytadilarki inson g'azabi chiqqan paytini o'zi sezib qolgan bo'lsa o'tirib olsin, tik turgan bo'lsa o'tirib olsin. Tikka turib ikkitasi aytishyapti, bir biriga qo'l siltayapti, boshqa qilyapti, shulardan bittasi o'tirib olsa g'azabi pasayadi. G'azabi pasaysa pasaydi deydi, bo'lmasa yon boshlab olsin deydilar. Ya'ni o'zini holatini o'zgartirsin ekan. Ana shunda bir natija chiqishi xayr baraka bo'lishidan umidvorlik bor ekan. Boshqa bir hadislarida Rasululloh aytgan ekanlar, buni aytilishiga bir voqea sabab bo'lgan. Ulug'lardan birini huzurida edik deydilar roviy. Majlisida o'tirib, majlisdagilar bir ikkita beodob gapni aytdi, bittasi o'sha uy egasi ulug' odamni achchig'ini chiqarib yubordi. U kishini juda qattiq g'azablari chiqdilaru indamasdan turib ketdilar. Borib tahorat qilib, yaxshilab tahoratlardan o'zlari artinib qaytib keldilarda o'tirib, Rasul akram alayhissalotu vassalom bilan birga bo'lgan chog'imizda kimni achchig'i chiqsa bilib qo'ysinki, achchiq shaytondan. Shayton olovdan yaratilgan. O'sha achchiq uni olov bo'lib kuydirib yuboradi. U olovni suv o'chiradi. Shuning uchun achchig'i chiqqan odam bir tahorat qilib olsin deganlar. Shuning uchun men hozir turib borib tahorat qilib keldim. Dedi, haligi odamni achchig'i tushib bo'ldi deydi, haligi odamga bir chora ko'rmadi. Hamma narsa yaxshiligicha yaxshilik bilan qoldi. Mana shu holatlarni biz yaxshi bilishimiz. Boshqa bir qancha qalb xastaliklari, qalb kirliklari, badxulqliklar, axloqsizliklar dardidan, kasalligidan, xastaligidan davolanish yo'llariga o'tganimiz kabi, mana shu noo'rin g'azab deb atalgan juda og'ir bir musibat hisoblangan qalb xastaligidan ham qutulish uchun choralar ko'rishimiz, bu narsani yaxshi anglab yetishimiz, g'azab ma'nosida o'zimizni tuta biladigan bo'lishimiz, u to'g'risidagi oyat va hadislar, ulamolarning gaplari va g'azab dardidan qutulish choralarini o'rganib amal qilishimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni turlik badxulqliklardan, qalb xastaliklaridan o'zi asrasin. Jumladan g'azab deb atalmish bu qattiq ichki darddan ham hammamizni o'zi asrasin. O'zimizda bor g'azabni mo'tadil holga keltiradigan Qur'onda, hadisda madhi kelgan haqiqiy mu'min bandalardan bo'lishimizni nasib etsin. Biz havoyi nafsga ergashish u juda yomon narsa deb gapirishni o'rganib qolganmiz. Lekin bu narsa o'zi nima? Hali batafsil ma'nosini, ta'rifini u haqida kelgan oyat va hadislarni undan davolanish, qutulish yo'llarini o'rganganimiz yo'q. Bugun suhbatda mana shu mavzuni Alloh taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda qo'limizdan kelganicha qisqa tarzda muolaja qilishga harakat qilamiz.